Alisher Qodirov. Bittalar chiqasizlar, "O'zbekiston xalqi ko'p go'sht yevoryapti", deysizlar. Yana bittalar chiqasizlar. 5600 so'm pul topgan inson kuniga boy oila hisoblanadi, deysizlar. Bir mahalla siz chiquvdingiz, sigirlarga pasport berilsin deb. Qonunga kiritmoqchi bo'lgansiz. Shunda pasport olgan sigir bo'yda bo'lib qolib, ikkita to'p qolsa, tug'sa, dekret puli bilan suyunchi pul ham berasizlarmi? Insonda bir vergul bo'ladi, nuqta bo'ladi, sal nafas olibroq O'zbekiston xalqi hazm qilib olsin. Keyin birdaniga chiqdingiz, bong urib, "Gazdan foydalanmanglar", nima emish, kasallar oqarmaydi. Voy onasi demsin kasamizni. Qora ko'tan bo'lib ketmaydimi? Eshakni oqini yoqing. Sizlar nima, chaginga suv quyib tezak yoqib choy qaynatib ichyapsizlarmi? Endi aytibsiz, migrantlardan topgan pulidan nechayam foizini olishimiz kerak, soliqlarni ko'paytirish kerak, boy qilish uchun bu davlatni deb. Qul haqqidan qo'rqinglar. To'ymayotgan bo'lsanglar, non bilan yeylar, non bilan to'q tutadi.